Aytish kerakki, mamlakatimizning ham do'stlikka a'zo davlatlar bilan hamkorligi turli yo'nalishlar bo'yicha izchil va har tomonlama kengayib bormoqda. O'zbekiston tashkilotning to'laqonli a'zosi bo'lib, hamdo'stlik doirasida ko'p qirrali aloqalarni rivojlantirib borishga ustuvor yo'nalish sifatida qaraydi. Mamlakatimizning tuzilma faoliyatini takomillashtirish bo'yicha ilgari surayotgan g'oya va tashabbuslari barcha a'zo davlatlar tomonidan qo'llab-quvvatlab kelinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar rahbarlarining norasmiy uchrashuvida ishtirok etish uchun Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg shahriga tashrif buyurdi. Shahar aeroportida davlatimiz rahbari Rossiya hukumati a'zolari tomonidan kutib olindi. Navbatdagi uchrashuv garchi norasmiy bo'lsa-da, mintaqa ahamiyatiga va hamkorlikka oid ko'plab masalalar yuzasidan ochiq-oydin samimiy fikr almashish uchun alohida o'rin tutadi. Muloqotlar oldidan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putin uchrashdilar. Tuzilmaga a'zo mamlakatlar rahbarlarining norasmiy uchrashuvida hamdo'stlik doirasidagi savdo-iqtisodiy, madaniy-gumanitar, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash sohalaridagi hamkorlikni kengaytirishga doir bir qator yo'nalishlarga e'tibor qaratildi.